Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Mana ikkinchi partiyamiz. Bugun 7-fevral. Soatimiz millari 9:00. Hop. Ikkinchi partiyamizda 75 ta, pastida 40 ta, tepasida 35 ta. Simental bilan Greenford bilan bugun kirib keldi. Mana ikkinchisi bu. Ertalab ham tushirganmiz birinchisini, bu ikkinchisi. Manzil Toshkent viloyati Qibray tumani Mayskida Sheristakani fermasidan obzor bo'lyapti. Xudo xohlasa ularni yana syomkalarini qilamiz, tushish jarayonlarini iloji boricha olib berishga harakat qilamiz. Mana haqiqiy jonivorlar. Anaki, voy voy, ana asallari kelgan, ayiqlari kelgan, ayiqlari. Hurmatli yurtdoshlar, obuna bo'lib qo'yinglar, like bosib, podpiska bosib qo'yinglar. Chorvachi brat kanalidan agar mana shu fermaga kelsanglar, xudo xohlasa Sheristaka bo'lsa, o'zim bo'lsam Chorvachi brat nomidan keldik desanglar, chegirma qilib ozgina o'tib beradigan joyi bor. O'zim shu yerda bo'laman, xudo xohlasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.